Xo'p, 2014-yil 3 taligi bo'lmadingiz. Sportchilik variant. Nechta yurgan aytoring ma'lumotlarni. 154 ming yurgan. Matiz qatoridan ketib boramiz. Endi yil pastroq arzonroqdir, xudo xolasa. Xo'p, 2007-yil 3 taligi bu. Oy, sastayana kamchilik qanaqa? Motor remont bo'lgan, ha? Moyi bunaqa ishi yo'q, xudo xolasa. Kraska spolnim sepilganmi? Qanday bunga? 35 million so'rayapsiz. Savdosi bor, telefon qilaversin, bemalol. Variantga beraveramizmi? Naqd pulga. Xo'p, Matiz best so'raganlar uchun 12 dedik-a? 2012. Probek. 150. 2012-yil Matiz best 150 000 km. Assalomu alaykum do'stlar. Sof savdo internet magazini Ramazon oyiga chegirmalarni boshladi. Sizlarga soch va soqol chiqaruvchi mahsulotlar, semirtiruvchi, ozdiruvchi va gijja qurtlarga, ichki organizmda kasalliklarga barcha dorilarimiz chegirmada Ramazon oyida chegirma narxlarda xarid qilishingiz mumkin. Do'konlarimiz Moskvada metro Avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda Senoy Plot, Rossiyaning boshqa shaharlariga cheriz pochta orqali ham yetkazib beramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar va xodoshlar. Qarshi mashina bozoridamiz, orqamizda Matizlar qatori. Matiz qatoridan, Matiz narxlardan chiqaring degan aytilar juda ham ko'p bo'ldi. Arzonlab ketganmi narxlar ko'ringlar. Vaho sizlardan biz chiqarish bizdan. 7-aprel sanamiz yakshanba kuni qarshi mashina bozoridan Matiz narxlari bo'ladi. Xo'p, sanamiz adashmadikmiz, 7-aprel yakshanba kuni. Chiroyli syomkamizni taqdim etamiz, montajlarni qilib mana bozordan endi qaytamiz. Bitta like bo'lsinglar, Matiz so'raganlar o'tkazmasa ko'ringlar. Fikrlaringizni kommentda kutaman, obuna bo'lmaganlar kanalda obuna bo'lib qo'yinglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Rahmat kuzatib turganlarga, Matiz ishqibozlari qulayroq yurasizlar, boshladik qarshidan. Xo'p, 2014-yil 3 taligi bo'lmadingiz, sportchilik variant. Nechta yurgan aytoring ma'lumotlarni? 154 ming yurgan. 14-yil 154 ming yurgan gazlari. Gaz propan. Propan tabletka. Tabletka. Propan tabletkasi bor. Qayerdagi boshqa mashin? O'zlaringizdami, tirichilikmi yo? Tirichilik. Chiroyli qilib sotiladi, xudo xolasa, muammosi yo'q. Kalit hali kelmabdilar, xulfda mashina. Qaman, 3 talik Matiz so'raganlarga 14-yil 150 ming yurgan propan tabletkasi bor. Kraska suyak, nima deysiz? Kraska suyagini. Kraskasi ikkita kalinkasi sepilgan, keyin bitta kirlasi bo'lmaydi mana. Kalinka kirlo. Olda orqasi butun ustiga ko'rsatgan. Kaltagi yo'q, xudo xolasa. Tekshiraversin, bemalol. Ustasi bilan ko'raveradi. O'zingiz tarafga tanishlarga ham qancha sotmagansiz? Pul chiqaridan gapiring, naqdga bermaganingiz. Naqdga bermaganim 55 ga bermadim. Naqdgami? 55 sotmadingizmi? Mo'ljal necha endi? Balallab ketdik o'z narxi. Endi shuni naqdga agar bo'lsa beramiz. Berishni yana gaplashamiz, naqd pul bo'lsa. Nomer shuni qo'yib ketaveraymi? 90lik 617 28 00 variantga kutishga nima deysiz? Bank bo'ladi aka. Bank chiqadi. 56 kelishamiz. Nomer aytdingiz, nomeringiz mana qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, mana bu da. 90lik 617 28 00. Matiz so'raganlar telefon qilaverasizlar, narxi to'g'ri kelsa gaplashib ko'rib olaverasizlar. Biz davom etaveramiz. Matiz qatoridan ketib boramiz. Endi yil pastroq arzonroqdir, xudo xolasa. Xo'p, 2007-yil 3 taligi bu. Uch porshin bo'ladi. Prostor varianti ekan. Benzin, gaz ham yo'q, ha? Benzin. Benzinda 2007-yil Matiz. Tablo nechtadi endi? Yurgani. Yurgani. 145 ming. 2007-yil 3 talik Matiz Prostoy. 145 ta yurgan deyilmoqda. Marhamat, zinga holatlari, dizel. Qayerdagi akajon mashina? Kitobni mashinasi. Tirichilikmi, dehqonmi? Uzlar mashinalaringiz. Motor qadovoyi, sastayana kamchilik qanaqa? Motor yaqin yetilgan, qadovi ham qilingan. Motor remont bo'lgan, ha? Moyi bunaqa ishi yo'q, xudo xolasa. Kraska spolnim sepilganmi? Qanday bunga? Yo'q, hanuz dedim. Buni bitirasi yo'q. Kaltakki nima deysiz? Oldi orqa suyaklariga. O'zaro Kaltagi.
Şu yege. Tekşirursun ha benim oğlum. Koradı. Pulüge nispeten. Morunu gapirin şunu. Kançaki satmadı da tanışlayı geç. Şöyle kilap iskin. Yo, yine 35 lira kadar. Eten mi? Hanı ne bu? 35 milyon soru yapsız. Savdosu var. Telefon kılursun ha benim oğlum. Variant gibi bir oramız mı? Ya variant gibi. Nakit pulüge. Takimitleri. Yoydu. 30'dan bas sorursun mu telefon kılıp? Ya şu 30 atraflar yapsın. 30 atraf. Nakit pulüze. Variant çıkmaydı. Telefon rakamıyız. 90'lik 617 45-85 çarçamaya gireceğim. Kitabda diye mi hoşlan? Pazarız versin. Telefon kılıyla 30 milyonla gel. Nakit pul bulsa yaplaşladı. Telefon rakamını hop koyduk. Hop Matiz best sonra geldiler için 12 dedi ya. 2012. Prabik 2012 yıl Matiz best Brizi 50.000 kilometre Prabik hoşuna. Ma'lumotlarini birgalikda olib ketaveramiz. Tonirovka ham oldilar shunda? Razrechenie? Yo'q, lekin. Yaxshi emas. Xo'p. O'yinlar Lux kanopkada. Chiroyli chexol taqilgan, Rizin. Qayerdagi mashina mashin? Shaqirsa bizning mashinasi. Rahmat. Tekshirib olaverasizlar. Pozitsiya nechida? Gidravlika konsentratsiya qanaqa variant bu? Full aka, beng. Merhamat. Hop, metan ustanovka bo'lgan Lux konsener gidravlika. İşledi konsener hamma narsasi. İşledi, muammo yo'q. Merhamat. Matiz. Metan gaz bor 65 TL'lik. Qanaqa kraska suyagi? Kraskasi aka 5-6 TL kraskasi. Qayerga zanglami yo unaqa yechim sepirgan joy yo'qmi? Tekshiraveradi bemalol. Ustasi ko'rsatsin. Yili probeg qanaqa 12-yil 150.000 yurgan metan gaz ustanovka bo'lgan Lux konsentrator gidravlik varianti kraska stop-toz tekshiraveradi. Qancha so'rayapmiz? 65 aka. 65 million so'm kami bor. Savdosi bermagansiz, boridan gapiring. 56 bermagan. Naqdmi? Bitmadi 56 ga. 50, undan pasi telefon qilsa naqd bo'l, foydasi yo'q. Vaqt ketadi quruqqa. Qo'shsa gaplashamiz-da. Variant qilib beramizmi? 60 dan 30 gaplashamiz. 60 dan 30 sa. Variant qilib bera olamizmi? Yo'q, naqd pul. Dokumentlar joyida-ya? Ha. Nomeringiz? 99. 289. 77-07. Telefon qilaverasizlar. Nomerlarini olib qo'ydik. Telefon qilaveringlar. Matiz ko'ramiz. 2008-yil Matiz. Birgalikda ko'rib o'tiramiz. 2008-yil Matiz. Xo'p, 3 talik motor, 3 porshin bo'ladi. Propan gaz ustanovka, tabletka, propan adashmasam, gidravlika bez konsener. Rahmat. Ma'lumotlarini egasidan olib ketaveramiz. 3 talik Matiz. 2008-yil Brizi 40.000 km probeg. Xo'p, sizlarga chiroyli chexol, yangi poliklar tashlangan. Brizi 40.000 km. Rahmat. Qayerdagi akajon mashin? Shahrsa. Shahrsa bizning mashinasi. Rahmat. Propan tabletka bunda? Tabletka. Propan tabletka yozuv sinfga bo'lgan. Qanaqa suyagi kraskasi? Suyak bironta joyga o'tmagan. Tekshiraversin bemalol. Motor xadovoy sosteni. Xadovoy motor ham asar. Chotki ishi yo'q xullas. Motor xadovoy kamchi. Olgan odam rasvot qilmaydi, haydaydi. Faqat maza qilmana. Qanaqa savdoga to'xtagan bu? Bermaganingiz. 44 million berilmagan. Sotmadingizmi 44 ga? Qancha bo'lsa mo'ljal? Oshsa beraman. 44 dan oshsa. Variant vikup qilib bera olamizmi? Naqd aka. Naqd pulga. Dokumentlari? O'zim nomim. Joyda. Nomeringiz? 99'lik 389 77-07 telefon qilib ko'rasizlar, nomerlarini olib qo'ydik. Matiz so'raganlar. Matiz ko'ramiz, best variant. 2007-yil 230.000 yurgan ekan mashina. Ma'lumotini egasidan chiroyli so'raymiz, qo'ldan kelgancha endi xizmatdamiz. Xo'p, diska balon, Samarqand diskalar bosilgan. Xo'p, metan 65 talik. Bu pozitsiya nechchi? Gidravlika bez konsener ekan bu. Gidravlika bez konsener. 2007 230.000 yurgan. Qayerdagi aka mashina? Shahr sabzining mashinasi. Xo'p, balonlar yangi. Sosteni motor xadovoy. Kamchilik yo'qmi? Xarajat yo'q-a, xudo xolasa olgan odamga. Kuzov kraska nima deysiz? Kraska bor. Nechi foiz sredni? 30%. 30%. Kaltakka nima deysiz? Oldi orqa suyaklari?
tekshirib ko'raveradi bemalol. Matiz best ishqibozlari so'raganlarga. Xo'p, Lux o'yinlar knopkasi degan holat. Reason Polik 230 ming yurgan ekan. Marhamat. Qanchaga bitmadi boshqa bu narx, savdodan gapiring. 34 million 500 ming so'm naqda. Naqd so'rashdi, bermadingiz. Mo'ljal necha endi? 200 dollar bilan bitadimi? Bitadi, xudo xolasa. Variant vikib qilib bersa iloji bormi o'z bilan gaplashsak? Naqd bo'ldi, mana chiqarish kerak. Nomeringiz? 97-lik. 585. 58. Aha. 98. 68 98 telefon qilinglar, chiroyli narx qilib beriladi. 34.5 ga sotilmagan ekan, nomerlarini olib qo'ydik. Navbatdagi Matiz Best ko'ramiz. Qayerdagi mashina? Kosonniki. Kosonni mashinasi. Tirichilik dehqon. Dehqon. O'zini mashinasi, xudo xolasa. Endi ayting ma'lumotlarini. 2011-yil. 11-yil. 4 ta pachka bo'langan ishi bor deymiz. Ayta boshdan aytamiz. Xo'p. Motor, xadoy, hamma narsasi qilib qo'yilgan. Nechta yurgan? 270 ming yurgan. 2011 270 ming yurgan halol. Propan gazi. Propan ha? Tabletka. Propan, tabletka jasi. Propan tabletka bor. Gidravlika bez kondisioner, salon super bo'lish kerak bu yerda. Super salon. Super salon. Xo'p, motori, xadovoyi. Motor, xadovlar hamma narsasi zakonni. Ishi yo'q. Bo'ldi, remonti bo'lgan. 1 gram yog' yilsa 10 million arzoniga berilar. 1 gram moy yilsa 10 million arzoni ketadi, xudo xolasa. Gap bo'lishi mumkin emas. Marhamat. Xonadon qonatlari. Kuzov kraska, kaltak, nima deysiz? Kraska udari yo'qda, chizilgan joylari polka, tepilgan joylari va primerni 35-40% aylanadi kraska. 30-40% kraska, lekin suyagi butun deb qo'yamiz, tekshiraversin. Orqalari butun bemalol ko'rish. Shu atrofdagilar bo'lsa, ko'rishib, ha. Tayyorlari shunday yamay tiqiladi. Agar biron joy chiray yo biron nima bo'lsa, o'tib beriladi. Muammo yo'q. Qanaqa narx so'ralyapti? Narxi? 45 millionmiz, kami bor. 45 million kami bor. Savdosi bor. Bitmagani, tanish bilish, sotmaganingiz. 38.5 ga bermadi. 38.5 ga bermagansiz, qo'shsa ketadi. Yaqin, lekin bitishi. Ha, bitishi. Buyukib gaplashsa bo'ladimi o'z bilan variantga? Iloji bo'lsa naqd pul. Pul zarurroq. Nomer. Pul zarur. 97-lik. 97-lik. 972. 972. 19. 99. 19 99. Telefon qilinglar, chiroyli narxga beriladi. Matiz best so'raganlar. Kelishinglar, narxni ko'rishib gaplashish kerak.